Kechqurun. Ayni paytda biz to'g'ridan to'g'ri maxsus reportajimizni Urganch shahri markazida joylashgan IT sohasiga yo'naltirilgan o'quv markazidan olib boryapmiz. Aynan mana shu markazda bugungi kunda 20 ta yo'nalishda yoshlarga ilmu saboq berib kelinmoqda. Darhaqiqat bugun aynan mana shu sohaga davlatimiz tomonidan qaratilayotgan e'tibor bois ancha rivojlanish jarayonlarini ko'rishimiz va kuzatishimiz mumkin. Shu bilan birga aynan pandemiya davrida mana shu sohaga ehtiyojning o'zi zamonning o'zi ko'rsatib berdi desak mubolag'a emas. Men suhbatdoshimiz Shahzod Sobirovga yuzlanaman. 25 yoshdagi ushbu tadbirkorimiz bugungi kunda Xorazm viloyatida yoshlarni aynan IT sohasiga yo'naltirish borasida kerak bo'lsa ish bilan ta'minlash borasida juda katta ishlarni, loyihalarni olib bormoqda. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Mana bizning o'quv markazimiz bundan 2 yil oldin o'z faoliyatini boshlagan bo'lsa, hozirning o'zida mana hozir aytib o'tganingizdek 20 ga yaqin IT sohasida yo'nalishlari bo'yicha o'quv kurslarini tashkil qilib, kengaydik. Eng boshida 10 ta kompyuter bilan boshlangan, haligacha esimda va hozirning o'zida 100 dan ortiq kompyuterlar, bir paytning o'zida 560 dan ortiq o'quvchilar bizda o'qish imkoniyatiga ega bo'lishgan va ayni paytda 57 nafar o'qituvchi xodimlar o'quv markazimizda ish bilan ta'minlangan va bizda mana shu 20 ta yo'nalishimizda hozirgi kunda o'quv kurslarini tashkil qilib yoshlarga ta'lim berib kelmoqdamiz. Mana ko'rib turibmiz, sinfxonalari hammasi zamonaviy. Mana shu yerga kirgan insonga qandaydir bir motivatsiya ham beradi desak mubolag'a emas. Endi o'quvchilarning yoshi qanday? Chegaralanganmi? 7 yoshdan 15 yoshgacha bo'lganlar uchun alohida metodik uslubda ta'lim berishni yo'lga qo'yganmiz. Bu aynan kids yo'nalishida, kichkina bolachalar uchun va 15 yoshdan kattalar uchun umuman o'quvchilarga yosh chegarasi qo'ymaganmiz. Faqat o'sha o'qishni, yozishni bilgan bola bo'lsa, o'sha kichkina yoshlilarni olamiz. Kattalar ham kelib o'qiydi. 40-45 yoshli odamlarimiz ham bor o'quv kurslarimizda. 20 yoshli, 18 yoshli o'quvchilar bilan birgalikda teng qatorda o'qishyapti va shu paytgacha mana hozir 2 yil bo'lgan bo'lsa biz o'quv kurslarimizni 70% maktab o'quvchilari tugatishdi va jami sonda aytadigan bo'lsak 1000 ga yaqin o'quvchilarga biz sertifikat berib IT sohasi bo'yicha ishga yo'llanma berganmiz va hozir ham mana shu joyda mana arxitektura yo'nalishida o'quv kurslarini tugatgan Sarvarbek tashrif buyurganlar ular allaqachon mana shu kursimiz tugatib o'zlari arxitekturni yo'nalishida o'z korxonalarini tashkil qilib ishchi xodimlar bilan loyihalar ishlash darajasiga yetganlar ular bilan hozir suhbat qilsak ham bo'ladi Sarvarbek. Demak, Sarvarbek aynan mana shu o'quv kursi ta'lim olib, bugungi kunda o'zini ish yo'nalishiga ham ega bo'lgan, to'g'rimi? Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtirib o'ting va bugun qilayotgan ishlaringiz borasida. Mening ismim Rahmon Sarvar, o'zim mavzu project engineer MJJ rahbariman. Bizning MJJ'miz qurilish loyihalarini chizishdan iborat. Hozirgi kunda Gurlan tumanida tashkil topganman, Xorazm viloyatida. Hozirgi kunda o'zlarimiz yangidan qurilish loyihalari va dizaynlarga e'tibor beramiz. Bularni o'qishimizga kelganimizda maqsad o'zlarimizning intellektualimizni rivojlanishimizni orttirish bo'lgan. Bu yerga kelganimizdan so'ng effektlarimiz va qurilishga dizaynlarga e'tiborimiz yuqorilashgan. Bu yerga kelib turib o'zlarimizning rivojlantirishimiz uchun ko'p hissa qo'shgan bu o'quv markazi hozirgi kunda zamonaviylikka, yangi texnologiyalarga urg'u berib yangi O'zbekistonga ko'proq hissa qo'shyapmiz. O'zingizni hissangizni qo'shyapsiz, to'g'rimi? Endi aynan mana shu yo'nalish daromadlimi ekan? Chunki bugun har bir sohada ish faoliyatini olib borar ekanmiz, istaysizmi, istamaysizmi, moddiy ta'minotga borib taqaladi bu so'z. To'g'rimi? Mehnat harakatdan mol, harakat mehnat etsangiz hamma narsa daromadli bo'ladi. Rahmat sizga. Albatta mana yoshlar fikridan ham ko'rib turibmizki, bugun aynan mana shu yo'nalishda tahsil olib, o'z faoliyatini yo'lga qo'yadilar. Shahzodbek, endi mana davlatimiz tomonidan bugun yosh tadbirkorlarga juda katta imkoniyatlar berilyapti va bir narsani alohida e'tirof qilib o'tishim kerak. Aynan siz mana shu rag'batlardan foydalanayotgan yoshlardan birisiz, to'g'rimi? Albatta. Mana o'tgan yili 2021 yilda davlatimiz tomonidan bizga 1 milliard so'm
grant ajratildi. Bu grant o'quv markazimizni yanada kengaytirish loyihasi uchun ajratildi va mana shu grant pullarga 1 milliard so'm pulga ham biz yana 80 ta yangi kompyuterlarni olib o'zimizning o'quv markazimizning moddiy texnik bazasini yanada kuchaytirdik va ayni paytda ham yaqinda mana investitsiya va tashqi savdo vaziri Sardor O'ktamovich bilan Xivada tadbirkorlar uchrashuvida yana uchrashdik va mana shu 1 yil oldingi loyihamizni amalga oshirganligimiz, erishgan yutuqlarimizni aytganimizdan keyin yana bu yilgi rejamizni ham aytib, bu yilning o'zida mana yana 2000 metr kvadratga kengayish, Xorazmning 3 tumanida filialini ochib turib, yanada ko'proq masshtabda o'quvchilarni qamrovini olishni rejalashtirganligimiz uchun ham hozirgina o'zida mana investitsiya vazirligi bilan birgalikda o'quv markazini kengaytirish uchun yangi loyiha ishlab chiqilmoqda. Xudo xohlasa, bu yil mana shu loyihani amalga oshirishni rejalashtiryapmiz va men aytmayman, bu grantni faqat men oldim deb. Men mana shu grant olish jarayonida bildimki, O'zbekistonda menga o'xshagan yoshlar 500 nafardan ortiq ekan va bularni soni ham kundan kunga men hozir bu o'tgan yilgi bilimim bo'yicha aytayapman, ma'lumotlarim bo'yicha hozirning o'zida bu ham balkim ko'paygan. Chunki har birta davlat tashkiloti, ta'lim vazirligi, aloqa axborot vazirligimi, investitsiya vazirligimi yoki bo'lmasam o'zimuma bozorni o'zida IT sohasi bo'yicha startup qilaman, biznes qilaman deydiganlarga grantlar juda ham ko'p. Bu grantlar bo'yicha har doim ommaviy axborot vositalaridan, internet nashrlaridan ham ma'lumotlar berib borilyapti. Yoshlarimiz agar mana shunaqa grantlardan foydalanishsa, imkoniyatlarga topshirib ko'rsa, o'zining g'oyasi bo'yicha qilsa, xuddi biz kabi bu imkoniyatlardan ham foydalana oladilar deb o'ylaymiz. Rahmat. Mana e'tiborimni Shahzod mana bu yerda yoshlar tortyapti. Kimdir bu yerda o'zi bilan o'zi band, kimlardir o'quv jarayonlarida. Assalomu alaykum, tanishamiz, ism familiyangiz? Assalomu alaykum. Mening ismim Jasurbek Bo'riyev. Men mana shu o'quv markazida SMM sohasi bo'yicha ta'lim olib bitirganman va hozirgi kunda shu faoliyat shu sohada o'z ish faoliyatimni olib boryapman. Endi bu soha qanaqa daromadli ekan? Ha, albatta daromadli. Qanday men masalan tushunmayman, o'zingiz tushuntirib bering. SMM o'zi qisqatana uzaytmasi social media marketing, ya'ni ijtimoiy tarmoqlardagi marketing. Men bunda ijtimoiy biznesni, ya'ni tadbirkorlar bilan ishlashamiz. Brendni tanitish, ommaga ko'rsatish. Shu brendni targ'ib qilish ijtimoiy tarmoqda Instagram, Telegram, Facebook, YouTube shu platformalar orqali biz brendni targ'ib qilamiz. Endi demak, siz o'tirgan joyingizda pul topish imkoniyatiga ega ekansiz, tushunishimcha. Albatta, to'g'ri. Sir bo'lmasa, bir oyda qancha daromad topyapsiz? Endi yaqinda tugatdim deyapsiz? Albatta, hozir birgina loyiha ustida ishlayapman. O'rtacha 1,5-2 million so'm atrofida topaman. Kuniga esa 2 soat, 3 soat vaqtim ketadi. Ha, demak siz bundan ham ko'p daromad topish imkoniyatingiz bormi? Boshqa hamkorlar bilan ishlasangiz? Bir odam o'zi 4-5 ta tadbirkorlar bilan ishlasha oladi va uni hisob-kitobini qilsangiz 10-15 million so'm yetib boradi. Rahmat sizga, ishlaringizga omad tilaymiz. Albatta 10-15 million so'm mablag'ni uyda o'tirib yoki mana bunday 1 soat, 2 soat ichida kuniga vaqtingizni sarflasangiz, demak, anchagina daromadli soha ekanligini, aynan mana shu IT sohasi ekanligini tushunib yetishimiz mumkin. Shahzod, mana e'tiborimni bu yoqda kichkina bolalar tortyapti. Bular hali ko'rinishidan juda ham yosh. Bular nima bilan mashg'ul? O'quv markazimizda robototexnika kurslari ochilgan. Va mana shu kurslarda ham o'quvchilarga Lego mashtorumdan boshlab 3D modellash va Arduino orqali mana shu IT sohasiga qadam qo'yish imkoniyati ham yaratilgan. Bu 7 yoshdan 15 yoshgacha bo'lgan bolalar uchun o'z aslida 20 yoshli, 25 yoshli IT sohasiga qiziqadiganlar ham dasturlash o'rganmoqchi bo'lganlar robototexnikadan boshlanishi kerak. Bu kursni tugatgan bola o'zining texnologiyalar qanday ishlaydi, ular mikroskemalar qanday ishlayapti, bular narsa hammasi to'g'risida tushunchaga, bilimga ega bo'la oladi. Hozir mana o'quvchilarimiz bilan suhbatlashsagan bo'ladi, menimcha. Demak, bular kichik kashfiyotchilar, to'g'rimi? Assalomu alaykum, o'zingizni tanishtiring. Men Yo'ldosh Ibrohim. Ibrohimjon, necha yoshdasiz? 12. Ha, 12 yoshdasiz. Mana shu o'quv kursida tahsil olayotgan ekansiz. Nimalarni o'rgandingiz? Qiziqishlaringiz haqida. Bu robototexnikada o'qitdik. Hozir mazkur robot sotishlari, lampochka uchun 2 xil tarzda robot sotishni o'rgandik. Hozir bu sotgan robotim junior konstruktordan o'tdim. Bu qanday robot? Qanday bir jamiyatga foydasi bor bu robotingiz? Bu robotni masalan gazli yo o'tli yerlarga
Adam girip bir midan yerlere, özü işi bluz arkada başkarıp girip buradı. Eğer bu çet taraf olsa, adamla çıkışı mümkün ya başkarsan özü buradı. Demek, bana çünkü halkulatta haletler yüz birse, hende de bir yangın sadır bulsa, aynen bana şu robot içkerde kalgen adamlarını kutkarar iken, doğru mu? Evet. Kande başkarlardı, kursatı bu değil? Şimdi İbrahimcan, gelecekte kandayı robotlarını yasasını niye kılgansınız? Gelecekte bunu ulu ketarak özüm kastıktırsız robotu çekmem. Bu kandayı imkaniyat giyge buladı? Bu plasmasıladan 3D printer alkar özü temel. Satıp alamam. Rahmat sizge, işler yüzge muvaffakiyat dileyimiz ve albatta ana şu robotunu yasasız digen umiddamız. Mana ko'rib turibmiz, Shahzodbek, yoshlar bilan gaplashganimiz sari ularda bir qandaydir kelajakni odamlari bular desak yanglishmagan bo'lamiz, to'g'rimi? To'g'ri. 2030 yilgacha mana O'zbekistonimizda raqamli O'zbekiston 2030 strategiyasi amalga oshirilyapti va mana shu strategik yo'limizni o'zida ham ko'rishimiz mumkin raqamli O'zbekiston. Ya'ni bu kelajakni o'zi dunyo mana misol uchun sim bilan o'raldi. Bu internet to'ri, internet simi va insonlarni o'zida ham mana yoshlarimizni mana shu IT sohasiga qiziqtirish orqali, kelajak kasbini egallash orqali. Aslida bu hozir biz kelajak kasbi deyapmiz. Aslında bu geleceğin özde yaşayamaz. Bu yaşlarımız ham hazırına özde organıp, gelecekte bu topmaydı. Hazırına özde organıp maşı sokalarını, hazırına özde ameliyatı kurulup durup, daromad topşayam. Bu yerde fakat daromadını oylaşımız ham doğrumaz. Yaşlarını fikirleşi özgereyaptı. Dünya karışı özgereyaptı. Bu nesilini ameliyatı kurulup durup. O da yine dasturlaştığım, kelib turib, uch oy o'rganib turib, sayt yaratishdi. O'rgansa, algoritmni o'rganadi. Umuman hayotdagi muammolarni bir butunligicha emas, ularni qismlarga bo'lgan holatda hal qilishni o'rganadi va bularni mana shu yoshlarimiz bu ham bilim olishiga va fikrlashi o'zgarishiga yordam beradi IT sohasi ham. Demakki bundan xulosa qilib aytish mumkinki, IT sohasi O'zbekistonning kelajagi. Mana ko'plab yoshlarimiz migrant bo'lib qaysidir joyga ketib ishlashadi, ammo agar mana shu sohani yaxshi mukammal o'rgansa, bugungi ko'rsatuvimizdan ham xulosa qilish mumkinki, bunga hojat yo'q. Bizda esa hozircha shular edi. Rahmat. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha xayr, omon bo'linglar.